سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli aziz qarindoshlar. Bizning darsimiz sahobalar hayoti darsi bo'lib, biz oldingi darslarimizda sahobalarning eng afzali hisoblanadigan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning xalifasi Abu Bakr radhiyallohu anhu haqida to'xtalib o'tgan edik. Biz oldingi darslarimizda Abu Bakr radhiyallohu anhuning Makka davri, Makka hayoti va Madina hayoti haqida to'xtalgan. Bugungi darsimizda inshaalloh ya'ni shu Abu Bakr radhiyallohu anhuning xalifalik hayoti, ya'ni oxirgi, ya'ni bu sahobaning hayotining eng oxirgi qismlari bo'lgan xalifalik hayoti haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Hammamizga ma'lum bo'lganidek, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hijratning 10-yili, ba'zi rivoyatlarda 11-yili Allohning dargohiga safar qilgan vaqtning o'zida butun sahobalar sarosimaga tushdi. Ular o'zining nima qilarini bilmay qoldi. Hatta naiti botur, jasoratlik deb nom olgan Umar radhiyallohu anhu o'zining nima qilganligini, nima qilsa bo'lganligini bilmay qoldi. Hattoki qanday odam payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni vafot topdi deydigan kallasini olama deb naiti sarosima va tilg'inlik tushdi. Mana shu vaqtning o'zida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning xalifasi bo'lishga haqiqiy salohiyati to'shadigan, Payg'ambar alayhisolamning xalifa bo'lishga eng afzal kishi bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhu darhol maydonga tushdi. Ve şu vaqtning o'zida Sura Ali Imronning 144-oyatini sahobalarga o'qib, ya'ni va astag'firullah va ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma qutila انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين degan mana shu oyatni o'qib. Bu oyatning mazmuni, ya'ni Alloh subhanahu va taolo deydiki, ey mu'minlar, Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'lsa faqat bir payg'ambar. Payg'ambar alayhisolamning o'rnida nurg'un payg'ambarlar kelgan va ketgan. Bu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öz vafat tapsa veya ki öldürülse sıra akılları inip gitemsizler. Kandak adam öz dininden, meydanından, imanından inip gelse Allah subhanahu wa ta'ala hiç kandak bir zararını keltiremeydi. Allah subhanahu wa ta'ala bagen nimetlerine şükür etkallarını, şükürünün mukafatını, şükrünün bedelini bize keltirgenlerini Allah subhanahu wa ta'ala mukapatlaydı deb Allah subhanahu wa ta'ala bu ayetni ümmeti Muhammediye geçirgen edi. Mana bu ayetni Abu Bakr radhiyallohu anhu o'qigan vaqtida Umar radhiyallohu anhu deb ketdinki, men bu ayetni yenidan nozil bo'lgandek his qilib ketdim. Mening shu dilg'inliqim, shu vaqtdagi sarosimimda bu ayet kallamga kirmabdi degan. Ve şunun o'xshash nurg'unlagan sahobalarning kallasiga bu ayet kelmagan edi. Ammo Rasulullohning xilofatiga eng layoqatli bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhu darhol maydonga chiqib, kishilarni birlashtirib, ularning kallasidagi dilg'inlikni, ishkilinishni darhol tugatdi. Shuning bilan birga Umar radhiyallohu anhuning ko'rsatishi bilan Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni yerga qo'yishdan burun Peygamber Aleyhisselam'ın o'rni xalifalik o'rniga sahabelerinin qo'llashi, ma'qul deyishi, bütün sahabelerinin razıligi bilan Peygamber Aleyhisselam'ın o'rniga chiqdi.
va chechilib ketgan ideyada va har xil ko'z qarashlarda bo'lgan sahobalarni darhol bir yerga keltirib musulmonlarning sibini darhol birlashtirdi. Mana bu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin iz basarı bo'lishqa haqiqiy layoqatlik ekanligini ko'rsatib beradi qarindoshlar. Haqiqiy Peygamber Aleyhisselam'ның xalifasi bo'lishqa o'zining layoqati bor ekanligini ko'rsatib beradi. Ve yana Ebu Bekir radhiyallahu anhu'ningki mana bu şartda yani salohiyatininki Peygamber Aleyhisselam'ның xalifasi bo'lishqa salohiyatining ne kadar to'shadiganligini ko'rsatib beradigan dalillardan birisi yana Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni ya juyup taraf yerligiga qo'yib bo'lgandan keyin Ebu Bekir radhiyallahu anhu nihoyatda balog'atlik, fasohatlik bir xutba o'qigan edi. Bu xutbada Ebu Bekir radhiyallahu anhu deganki: "Ya ayyuhan nas, inni qad ullitu alaykum wa lastu bi khayrikum." Ey musulmonlar, men sizlarning ustingizlarga xalifa bo'ldim. Sizlarning ishingizlarga ega bo'ldim. Ammo men sizlarning eng yaxshilar deb qaramayman o'zimni, dedi. Buningdan Abu Bakr radhiyallohu anhuning naqadar kamtar ekanligini, naqadar o'zini to'g'ri tutganligini va yana xalifalikka naqadar muvofiq ekanligini ham ko'rib olamiz. Chunki Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem el-kibru mesela tekebburlukni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayıplab el-kibru batrul haq ve ghamtun nas. Tekebburluk degan haqqa haqni qabul qilmay inkor qilish va boshqalarni ko'zga olmay boshqalarni to'g'ri ko'rish degan. Ammo Abu Bakr radhiyallohu anhuning kamtarligicha bu yerda bir xalifa turug'ligan. Sahobalarning martaba jihatda, ilm jihatda, layoqat jihatda eng afzal turib, men sizlarning eng yaxshilar emas deb boshqalarga o'zining kamtarligini bildirib o'tadi qarindoshlar. Haqiqiy xalifa degan, rahbar degan mana shunday sifatga loyiq bo'lish kerak. Va yana oyog'ida Payg'ambar Abu Bakr radhiyallohu anhu va in ahsantu fa'inuni. Ey musulmonlar, agar men mana shu xizmatimda yaxshilik yo'lida mansam, haq yo'lida mansam, to'g'ri yo'lda mansam, menga yordam beringlar, qo'llash beringlar, mening orqamda turib xizmatimga qulaylik yaratish beringlar. Va in asa'tu faqawwimuni. Agar men insonlik sifatim bilan xatolashib qolsam, chetnab ketib qolsam, ba'zi xato yo'llarni va xato fikrlarga ketib qolsam, meni tuzlab qo'yinglar, menga nasihat qilib qo'yinglar dedi qarindoshlar. Mana bu Abu Bakr radhiyallohu anhuning naqadar loyihasini uqtirdi. Mana bu gapning o'zi ham islomdagi bir prinsipning birini namoyon qilib berdi. Bu bo'lsa-mu, ya'ni shura, maslahatni o'z o'tirib qo'yapti. Ya'ni nima deydi? Agar men to'g'ri qilsam, menga fikr berishib, meni qo'llab, mening yordam beringlar. Agar men xatolashib qolsam, xato yo'llarga kirib qolsam va yoki fikrimda o'zgarish bo'lib qolsa, meni tuzlab qo'yinglar, menga maslahat beringlar deyapti. Ya'ni o'z atrofiga maslahatchilarni, yordamchilarni to'plab o'tadi qarindoshlar. Bu tarixdan yana Abu Bakr radhiyallohu anhuning xalifalikka naqadar layoqat ekanligini, naqadar salohiyatining to'shliganligini bilamiz. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr radhiyallohu anhuning xalifa bo'lishga layoqati borligini bir qancha hadislarda va bir qancha voqealiklarda qoldirgan edi. Buni oldingi darslarimiz so'zlab o'tgan edik. Buningdan yaqin bo'lgandan bir ikkini so'zlab o'tsak, biri Payg'ambar alayhisalom o'zi kesal bo'lgan vaqtning o'zida Abu Bakr radhiyallohu anhuning namoz o'qish berishga buyurganligi. Baqila qattiq turmasimi? Oysha radhiyallohu anha Abu Bakr radhiyallohu anhu o'rinlarida turolmaydi, turib qolsa o'zini tutib olmaydi desam, unmay cho'qim Abu Bakr radhiyallohu anhu chiqsin deb turganligi va o'zining o'rniga ömür hajjisiga kishilar bilan yuvartib, shu yerda shularga fatvo beradigan va shularga ega bo'ladigan, ya'ni o'zining xalifasi, ya'ni o'zining izbasari vakolatchi qilib o'tganligi Payg'ambar alayhisalomning Abu Bakr radhiyallohu anhuning o'zining izbasari bo'lishga qo'shilganligi va layoqati to'shadiganligini bizga uqtirib qo'yishdir qarindoshlar. Bu vaqadan yana shuni dars qilib olamizki qarindoshlar, Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Allohning huzuriga qaytgan, vafot topgan shu kunda bular eng muhim
sahabalardan çoğları Abu Bakr, Ömer radhiyallohu anhu, Osman radhiyallohu anhu mana shu çoğ asaslık sahabeler Peygamber aleyhisselamni yerligida qo'yishdan burun o'z basardan birini tiklashga alayda ahamiyat berdi. Bunu nuqtada deydigan desak, qarindoshlar, har qanday bir jamoatchilik, har qanday bir tashkilotchilik va yoki davlatchilik bo'ladigan ishni darhol har vaqt, har davomli uning beshida bir odamning bo'lishining g'oyati muhim ekanligi. Bir minut bu ayrılıp qalsa bo'lmaydiganligi. Agar ayrılıp qalsa, nurg'unlagan xavflarning va chechilang'uliqlarning paydo bo'lganligini sahabalar sezgachga bizga Payg'ambar alayhisolamni yerligiga qo'yishdan burun Abu Bakr roziyallohu anhuni xalifa qilganligi bizga mana shu dars qilib berdi qarindoshlar. Birinchidan bugun so'zlaganimiz hozir Abu Bakr roziyallohu anhuning xalifalikka bo'lgan salohiyati, ya'ni layoqati. İkinci anda sözleydiğimiz qarindoshlar Abu Bakr roziyallohu anhuning sadoqati. Abu Bakr roziyallohu anhuning sadoqati. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vafot edip Abu Bakr roziyallohu anhu o'rniga xalifa bo'lgan hamon Peygamber aleyhisselam buyurgan, tashkillab qo'ygan Usama roziyallohu anhuning qo'mondonlik ostidagi qo'shinni o'rnatga ijro qilgan. Yani başka sahabelerden o'zi, Abu Bakr bu yoshroq, yosh texi tajribasiz, yoshi kichikroq, uning o'rniga cho'ngroq birsini o'rsak bo'lmaymi deb fikr bergan vaqtning o'zida Payg'ambar alayhisalom o'rinlashtirib qo'ygan ishni men qandoqmi o'zgartirib o'taman. Payg'ambar alayhisalomga davomli bildirilgan vahiy bilan qilinadigan tursa, men qandoqmi Payg'ambar alayhisalom o'rinlashtirib qo'ygan bu ishni qandoqmi o'zgartirib o'taman deb shu qo'shinni ijro qildigan va shu qo'shinni Payg'ambar alayhisalom buyurgan rayonga o'tgan qarindoshlar. Ya'ni Payg'ambar alayhisalomning so'zini har qanday fikr va maslahatning ustiga olgan. Shuning bilan birga Xolid ibn Valid raziyallohu anhu masalasi kelgan vaqtda sahobalar tarafdan ba'zi so'zlar deyilib, mazhibdan qoldirish talab qilingan vaqtning o'zida Abu Bakr raziyallohu anhu deganki, Allah yalang'ashlayotgan, Allah g'alabdan chiqaran qilishni men qandoqmi o'z g'alabaga selib o'talayman. Allah uni o'z g'alabaga solmay turib, qandoqmi bu qilishni o'z g'alabaga selib o'taman deb Xolid ibn Valid raziyallohu anhuning davomli qo'shinlarga qo'mondan bo'lishini saqlab qolgan. Şu sebep bilen Abu Bakr raziyallohu anhuning xalifalik davrida qarindoshlar Shamning fathisi, Iroqning fathisi va nurg'un o'rinlarning fathisi Abu Bakr raziyallohu anhuning ko'rsatmasi, Xolid ibn Validning fidokorligi, sahobalarning jon fido qilishi bilan nurg'un fathilar g'alabalar maydonga kelgan qarindoshlar. Buni ko'rib olamizki, Abu Bakr raziyallohu anhuning naqadar sadoqatmand ekanligi, naqadar Allah ve Allah'ın Resulü'nün sözüge ne kadar esirganlığı, Peygamber Aleyhisselam'ın amanetine ne kadar halette sadakat ile elip mağdırganlığını görüp alayımız. Ve bunun biz ders alımız ki her kandak vakit bizge tapşırılgan iş, Allah ve Allah'ın Resulü tarafından bizi köşelegen fikir her vakitte üstün buluş gerek. Her kandak adamın fikirinin aldığı buluş gerek. Çünkü Allah ve Allah'ın Resulü öz hükmüde hatalaşmaydı. Ondan başka insanlar her qancha aqlliq bo'lishdan qat'iy nazar cho'qim xatolashadi qarindoshlar. Mana shu sadoqatini ham Abu Bakr roziyallohu anhu o'zining ashu muborak xutbasida bunday degan. As-sidqu amana. Rostchilik bu omonatlikdir. Ya'ni men rostchil bo'lsam, ya'ni xalifa rostchil bo'lsa so'zlarida o'z xalqiga sadoqatmandlik bilan rostchilik bilan muomala qilsa, xalqini u xalifaga, u boshqa sadoqatlik bilan, rostchilik bilan, rost amaliyotida rostchil, so'zda rostchil bo'lsa, andin bu haqiqiy taraqqiyot va yuksalishning namoyandasidir. Mana shunday hukmdorning o'z xalqiga rostchil bo'lishi, xalqning hukmdorga ish pishiga rostchil bo'lishi bu omonatning yuzidandir deganlik bo'ladi qarindoshlar. Yani biz her kandak bir teşkilat, her kandak bir cemaat veya ki her kandak bir devletin meyli işbişi bolaylı, meyli pukurası bolaylı bu meselede, bu davada, bu yolda hak yani rastçıl oluşumuz gerek. İşbeşler mi? Halkı rastçıl. Halkı mı?
o'z ish boshlariga, o'z boshliqlariga rostchil bo'lgan vaqtida bu bir omonat qarindoshlar. Rostchil bo'lish zaruriyat qarindoshlar. Agar rostchil bo'lmay, davlatining oyg'ida bu xiyana, yolg'onchilik bo'lar ekan. Bu ish boshlari xalqqa yolg'on so'zlaydi ekan, ko'zi bo'yidi ekan, og'zi bilan qalbi bilan tilida ekan, bir bo'lmaydi ekan. Yolg'on yovdaq so'zni o'tirg'i chiqaradi ekan, kishilarni aldaydi ekan, ularning obro'ga ta'sir yetkazgan, obro'ga tajovuz qiladi ekan, mol dunyosiga tajovuz qilib, yolg'onchilikni o'ydirib chiqaradi ekan. Va yoki xalqi o'z ish boshlariga, o'z jamoat arboblariga, o'z raislariga yolg'onchilik bilan muomala qiladi ekan. Faoliyatlarda yolg'on bo'ladi ekan, va'dalarda yolg'on bo'ladi ekan, gap so'zlarda yolg'on bo'ladi ekan, bu xiyonatni keltirib chiqaradi. Boshliq yolg'onchi bo'lsa, xalqi uningga xiyonat qiladi. Xalq yolg'onchi bo'lsa, boshliq uningga ko'ngil bilmaydi. Bu natijada xiyonat bo'linishni, bo'linish, vayron bo'lishni, vayron bo'lish yo'qlikni keltirib chiqaradi qarindoshlar. Shuning uchun mana shu Abu Bakr roziyallohu anhuning shu so'zidan davomli biz har soha, har qatlamda bo'laylik, mayli yuqori qatlam, mayli to'lan qatlam bo'laylik qarindoshlar, cho'qim biz so'zimizda, va'damizda, amaliyatimizda rostchil bo'lmoq lozim. Bu rostchillikning peshvosi bo'lgan Abu Bakr roziyallohu anhudan almoqligimiz kerak qarindoshlar. 3-chi, Abu Bakr roziyallohu anhuning tarixdagi namunalik ishlaridan 3-chisi shujoat qarindoshlar. Abu Bakr roziyallohu anhu xalifa bo'lgan vaqtning o'zida ba'zi sahobalar deganki, bu Abu Bakr roziyallohu anhuning dili yumshoqdi, nihoyatda boshqalarga mehribonti, ko'ngil chekdi, bu ishni ilib mang'alami deb o'ylab qolgan edi. Aksicha Abu Bakr roziyallohu anhu asldagi holatidan 90-80 gradus qarindoshlar boshqacha bir odam bo'lib ketdi. Chunki ummatning omonatini o'z ustiga oldi. Ummatning mas'uliyatini o'z ustiga oldi qarindoshlar. Bu boshqa bir inson bo'lib ketdi. Xuddi Abu Bakr roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhudan jasur, shijoatli bo'lib ketdi. Buning ulug'lik namunasi qarindoshlar, Payg'ambar alayhisalom vafot topgandan keyin bir turkum iymoni ojiz kishilar musulmonlarga, ya'ni xalifalikka sadaqa berishdan yenib oldi. Ba'zilari dindan yenib oldi. Mana shu vaqtning o'zida Abu Bakr roziyallohu anhu ana ashlarga urush ochmoqchi bo'ldi. Bu vaqtda ba'zi sahobalar, ey Abu Bakr, ular la ilaha illalloh deydi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam agar ular la ilaha illalloh desa, asamu minni dima'ahum, o'zlarining qonlarini saqlab qoldi, men ularning qonlarini to'kmayman degan edi. Ular zakotni topshirmagan bilan ular la ilaha illalloh deydi degan vaqtning o'zida Abu Bakr roziyallohu anhu deganki, agar ular payg'ambar alayhisalomga topshiradigan sadaqatdan bir rivoyatda bir og'amchilik, yana bir rivoyatda bir o'g'loqchilik bir narsani bermay olib qoladigan, ta shuni bergicha men urushiman. Chunki men maqsadini payg'ambar alayhisalomdan bu dinni amonat qilib oldim. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'oni Karimda "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa razaytu lakum al-islam dinan." Yani ey musulmonlar, men sizlarga bugun dininglarni to'liqlab berdim, ne'matimni tamomladim va mana shu holatga islomdan men rozi bo'ldim deb Alloh subhanahu va taolo bu dinni bizga omonat qildi. Payg'ambar alayhisalom bizga omonat qildi. Bu omonatning ichidan bir o'g'loqchilik omonatni bermaydigan, ta shu omonatni bergicha jon tikib urishma dedi qarindoshlar. Kuyimchan, mehribon, boshqalarning dilini og'ritmaydigan bu sahaba birdilla shu omonatni ilib boshqa bir inson bo'ldi. Dinning bo'linib ketishi, dinning parchalanib ketishi, mukammal bo'lgan bir nizomning daxil tariziga uchirishiga qat'iy yo'l qo'ymadi qarindoshlar. Qat'iy yo'l qo'ymadi. Bu masalani yana mana bu Abu Bakr roziyallohu anhuning shujoatini Abu Bakr roziyallohu anhu ana shu tunji qitimliq muborak xutbasida mundaq degan qarindoshlar. وَالضَّعِيفُ فِيكُمْ قَوِيٌّ إِنْدِي حَتَّى أَرْجِعَ عَلَيْهِ حَقَّهُ إِنْ شاء الله وَالْقَوِيُّ فِيكُمْ ضَعِيفٌ حَتَّى آخُذَ الْحَقَّ مِنْهُ إِنْ شاء الله. Ey musulmonlar, sizlarning ichinglardagi eng ojiz bir inson mening nazlimda eng kuchli insondir.
Uning ojizligi eng kuchlidir ki, uning haqqini har qanday bir zolimdan epiraman. Chunki bir ojiz bir inson Allohning nazarida duo jihatda, Allohga yaqinlashish jihatda eng kuchli insondir. Shuna men uningga har qanday zolimdan, har qanday mening ustimda bo'lib qolsa, uning haqqini to'liq epiraman, haqqini uningga qaytarib beraman. Amma martaba jihatda, mal dunyo jihatlarning ishinglarda ustun bo'lgani mening nazlimda eng to'van bir insonki, men uni qo'g'ab qilmayman. U qachoniki zulm qiladi ekan, qachoniki haqsizlik qiladi ekan, qachoniki boshqalarga tajovuz qiladi ekan, u eng ojiz insonki, men uningdan cho'qim boshqalarning haqqini olib, uni to'van qilma dedi qarindoshlar. Mana shu so'zi va eliqi dindan ilovagan murtatlarga oshgan urushi Abu Bakr roziyallohu anhuning naqadar botir ekanligini bizga ko'rsatib berdi. Yana mushu mazmun va bu so'zdan Abu Bakr roziyallohu anhudan shujoatni o'qilamiz qarindoshlar. Shujoat degan har vaqt mana men nochi, men degan oila qilitma, mana qilitma deb o'zini ko'rsatish emas. Haqiqiy vaqt kelgan vaqtida mazlum oldimizga uchraganda, zalimning zulmi oshganda, naq maydonga shujoat va g'ayrat bilan tushib, o'z rolini joriy qildirish mana bu haqiqiy shujoatdir. Mana shunday shujoatni bizning rahbarimiz bo'lgan, tunji xalifamiz bo'lgan Abu Bakr roziyallohu anhudan olamiz qarindoshlar. Abu Bakr roziyallohu anhudan olamiz qarindoshlar. Va yana biz mana bu Abu Bakr roziyallohu anhudan 4-chi bo'lib oladigan ishimiz qarindoshlar adolat. Abu Bakr roziyallohu anhu o'zining 2 yil ba'zida 3 oylik mana shu xalifalik hayotida adolatni saqlab qoldi. Adolat bilan o'tdi. Har qanday vaqtda umumning bal dunyosiga ko'z qarni solmadi. Mazlumning endi tik to'di. Zalimga nisbatan qarshi po'latdek to'di. Mazlumning haqqini davomli qilib berdi va o'z fuqarosining ichidagi qiyinchilik va qiyinchilik qilib qolganlarning holidan davomli xabar oldi. Umar roziyallohu anhu Abu Bakr roziyallohu anhuning qilgan fazilatlarini so'zlab davomli ko'ziga yosh oladi. Va Abu Bakr roziyallohu anhuning keyindan o'lish uchun mang'atdi. Bir kun Abu Bakr roziyallohu anhu qiz so'g'oq kuni kelgan vaqtning o'zida o'zining uliga bir turkum oshgan va bir turkum kelgan kiyimlarni elib, o'z qo'li bilan qishda to'ngab qolmasin, so'g'oq o'tab qolmasin deb yetim yesir til ayollarga taqdim etdi. Buningda Umar roziyallohu anhu shahid bo'ldi. So'g'oq keldi, men o'zimni o'ngshi olay, o'zimni kimimni qilin qilib olay, balamga chapon apiray, oyoq apiray demasdan, darhol mening ummatim, mening fuqarorim to'g'ab ketib boradi deb, ana shu kiyimni tunji, ana shu xalqiga taqdim etdi qarindoshlar. Va yana ba'zi rivoyatning sanatlarida masala bo'lsa-mu, ammo ulamolarning, tarixshunoslarning ko'pincha naql qilib so'zlagan va hujjat qilishga bo'ladi fazoil amalda deb qaralgan bir voqelik bo'lib hammamizga ma'lum. Abu Bakr roziyallohu anhu bir qarg'u bo'lgan, ko'zdan ketgan bir qeri yashangan qeri ayolning xizmatini qilib berdi qarindoshlar. Xabilik vaqtida shunday bo'ldi. Atdeganlar kelib, o'ylarini supurib, qo'yini seg'ib, uni oziqlantirib, ishlarini tugitib berib, suvini tatib berib, ishlarni qilib berib ketdi. Umar roziyallohu anhu keyindan ayishib berib, u ayoldan sana kim ish qilib berganligini bilamsa, desa, "Yo'q, ayol bilmayman" dedi qarindoshlar. Abu Bakr roziyallohu anhu ana shunday adolatlik, ana shunday vafodorki, o'zining nima ish qilganligini va o'zining kimligini uqtamasdan turib, ana shu yashangan ayolning xizmatida bo'ldi. Qarindoshlar, bu bir xalifaning, butun musulmonlarning bir xalifasining bir amaliy xizmati qarindoshlar. Buningdan biz Abu Bakr roziyallohu anhuning jasorati va mana shunday xalq uchun qilgan fidokorligidan haqiqiy odillikni olamiz. Odillik degan qarindoshlar davomli ustun turilib boshqalarni to'van ko'rish emas. Ustun turilib hamma odamni mendek bo'lsin deyish emas. Xalqining ojizidan chiqib, ularning ehtiyojini qamdab, ularni Alloh rizoligi uchun rozi qilib, ularning ichida birmi qiyinchilik qilmaydigan, birmi
qiyinchilikqa uchrash, qiyinchilikning dardini tortmaydigan odamlarning qilmasligiga harakat qilish, har birisiga haqqini joyida olib berish, mana bu adolatdir. Bayonki Abu Bakr radhiyallohu anhu so'zidimi adolat chiqib turdi. Dediki, sizlarning ichinglardagi eng ojiz inson mening nazlimda eng kuchlidir. Men uning haqqini berman, haqqini berman. Sizlarning ichinglardagi eng kuchli inson mening nazlimda ojiz insondirki, undan qo'rqmay, agar boshqalarga haqsiz qilar ekan, dahal uning tajovuzsiz zulmini to'xtatib, haqqini boshqalarga berman. Xuddi Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning o'z hadislarida qoldirganidek, agar Fatima bint Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'g'irlik qilar ekan, men qo'lni kesaman. Ilgirki ummatlar o'z ichida ojiz odamlar jinoyat qilsa jazolab, kuchli mo'tabar odamlar jinoyat qilsa jazolamagan. Shuning bilan halok bo'lgan. Men agar mening qizim o'g'irlik qilsa qo'lni kesaman degan payg'ambarning izbosari xalifasi Abu Bakr radhiyallohu anhu mana shu maydonda turib adolatni namoyon qildi qarindoshlar. Abu Bakr radhiyallohu anhuning tarixini, xalifalik vaqtidagi xizmatlarini so'zlasak tugamaydi qarindoshlar. Va yana xizmatlardan birisi Qur'oni Karimning to'plashiga buyruq qildi va ulsab qo'ydi qarindoshlar. Oxirida 5-bo'lib Abu Bakr radhiyallohu anhuning xalifalik hayotini oladiganimiz omonatdorchilik. Omonatdorchilik. Mana shu xalifalikdan iborat, musulmonlarning rahbari bo'lishdan iborat mana shu omonatni Abu Bakr radhiyallohu anhu o'zining oxirgi umrida sakrat vaqtida atrofiga g'ulliq sahobalarni chaqirib, o'zlarining qaror qilishiga qo'ydi. Ular qaror qilinmasdan Abu Bakr radhiyallohu anhuning belgilab berishiga sundi. Bu vaqt Abu Bakr radhiyallohu anhu o'zining zakosi, o'zining aqli iqtidori, bilim quvvati, tajribasi tayinib turib, eng esil izbosari bo'lgan Umar radhiyallohu anhuni ko'rsatdi. Umar radhiyallohu anhuning qilgan butun ish izlarini inshaalloh bugungi darsimizda so'zlaymiz. Shu ish izlari musulmonlarga islom dunyosi qilgan xizmatlarning hammasining yig'indisi Abu Bakr radhiyallohu anhuning ashunda iqtidorli odamni tanlaganligi Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ana ashunda iqtidorli odamni yetishtirganligiga berib taqlid qarindoshlar. Umar radhiyallohu anhuning butun qilgan xayriy ihsonlarining ajrisi ham Abu Bakr radhiyallohu anhuga yetadi desak bo'ladi. Chunki ana ashunda iqtidorli, odil, jasoratli, g'ayratli bir xalifani bizga qoldirib ketdi qarindoshlar. Buningdan Abu Bakr radhiyallohu anhuning ana shu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam olgan omonatni nihoyat ustunlik bilan, nihoyat saviylik bilan ahliga berganligining o'zi omonatdorligi va zakosini nihoyat iqtidorli ekanligini bildirib berdi. Qarindoshlar, bugungi darsimizdan biz 5 narsani xuloslab oldik. Birinchisi Abu Bakr radhiyallohu anhuning salohiyati. Ikkinchi Abu Bakr radhiyallohu anhuning sadoqati. Üçüncü Abu Bakr radhiyallohu anhuning jasorati. Dördüncü Abu Bakr radhiyallohu anhuning adolati. Beşinci Abu Bakr radhiyallohu anhuning omonatdorchiligi degan bunu 5 temini oldik qarindoshlar. Bunu shu temidan har bilan izlanib, o'zimizda mana shunday ishlarning yuz berishini va tatbiqlanishiga alohida diqqat qilishimiz kerak qarindoshlar. Mana shulardan yig'in chiqib turib bir masalani o'tirib qo'yib shuni bilan oxirlashtiramiz qarindoshlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu mana shu xalifalik davrida bir qancha qitimlab sahobalarga maslahat tashladi-yu, ammo ularning bergan fikrini olmadi. Birinchi Usama radhiyallohu anhuninki qo'shinga qo'mondan bo'lishi. Ve ikinci Xolid bin Validning mansibidan tamalluq elishi. Üçüncü yani murtatlarga urush ichish. Mana shu 3 ishda sahobalarning fikrini olmadi. Ammo qarindoshlar, sahobalar fikri berdi, olmadi. Ammo sahobalar Abu Bakr radhiyallohu anhu yendan qochmadi. Umar radhiyallohu anhu yertomadi. Ey, biz fikr bergan edik. Ajab olmadi fikrimizni. Va bo'ldi qilayli demadi. Aqsni qo'lladi, jinini pido qilib yordamchi bo'lib turdi. Bizga hozir eng muhim bo'layotgan bir masala qarindoshlar, bizda fikrni berimiz
xuddi 100% to'g'ri deb, ammo ilinmagan vaqtda darhol yenib olamiz eliq maydondan va yoki shaxsning orqasidan. Unda qilmaylik qarindoshlar. Fikr degan ilinadigan bo'ladi, ilinmaydigan bo'ladi. Vaqti bo'ladi uning ilindigan va ba'zi sharoitlarga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun dinning manfaati, millatning hurligi, mazlumning azodi uchun har qanday vaqtda adil, dadil fikrimizni beraylik. Erilmasa shiroqlashib tashlab ketmaylik. Allah subhanahu wa ta'ala her bireylerine Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun yukarı elip çıkan 5 xil xisleti, 5 xil alaydilikini özümüzü tedbik kıldıgan Müslümanların katarından kısın. Her bireylerine Ebu Bekir radıyallahu anhu'daki rehberler çıkan vaktinin özünde etrafında ana şu sahabelerden canlı halatda muntazam halatda tutup qo'g'dab yordamchi bo'ladigan shaxslarning qatoridan qilsin hammaylarni Alloh subhanahu va taolo va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa صحبه وسلم